Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz подписчик lar. Ha, qushlar ishqibozlari. Yarmiga siz, Muhammad Salom yarmiga. Ha, do'stlar, mana bugun video обзор chamiz Samarqand qush bozoridan bo'lyapti. 19 aprel, yakshanba, Samarqand qush bozori. Ha, bozorga odam ko'p. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Video обзор chamizni boshlaymiz. Jo'jalardan boshlaymiz. 3000, 2000, 10, 15 000 so'm, 30 000 so'm jo'jalar. Har yakshanba kuni Samarqand qush bozorida, juma kuni Tayloqda, juma kuni, seshanba kuni Tayloqqa boradilar. Tovuqlar nechi pul tovuqlar? Samarqand qush bozor. 90 mingdan 150 mingga. Cho'jalar nechi pul? 25 ming cho'jalar. Hojiboni ham olib qo'ying. Hojibonimi? Mana Hojibo. Ha, bular nechi pul bular? Assalomu alaykum. 50 mingdan aka. 50 mingdan ha? Bular tovus bor, tovus, tovusni qo'ying. Tovus nechi pul ekan tovus? 1 million. Sko'chlab qo'yibsizlar-ku uni? Uchib ketmasin deb. Ha. Boshqa shaharga. Necha olasan? 180 ming deyapti. Bo'lishi nechi pul bo'lishi? Bo'lishi nechi pul? 140 dan 140 dan beraman deyapti. Nechi puldan? Nechi puldan? 135 dan aka. 135 dan ekan. Bular nechi puldan? Ular bolajon 450 dan. 400 dan beraman. Bunisichi? Bunisi ham xuddi shunday. Buchi? Gollari bilan 450 ekan. Keng, mana bu meniki, ularniki, mana. Bolalari bilan. Bor, mana 10 ta bolasi bor, 450 dan 400 ga beraman, mana 10 ta bola. Buni enasi duragay, bunda 9 ta bola bor. Jo'jalar 12 mingdan, mana bunaqa oqi 15 ming. Bularichi? Bular 7 mingdan mana. Bular 7 mingdan. Mana shunaqa. Qancha bo'lsa top beramiz deyapti. Nechi puldan ekan bular? 500 ming. Uchalasi 500 ming, ha? Uchalasi 500 ekan. Nechi pul ekan bular? Para. 300 ming. Quyonchi? Nechi puldan quyon? Olmayib akajon. In 350 350. 250 ga 350 ekan. Bunisichi? 150 ming. 150 so'm. Bittasi 150. Xo'rozlar nechi pul? 300 dan. 300 dan xo'rozlar. Ha, kimga kerak bo'lsa, telefon raqami bormi? Men bilmayman. Ha, egasi yo'q ekan. Aytib ketgan. Bu xo'rozlarni zo'ri birama. Nechi puldan tovuqchalar? Tovuq emas, xo'roz. Xo'rozmi? 80 mingdan xo'rozlar ekan. Fabrika raftandan ko'ram bo'shadigan. Nechi puldan bugun bular? 70 dan. 70 dan. 70 dan ekan. Mana. 70 ming so'm. Bo'ladigani nechi pul bo'ladigani? Ko'proq olsa 60 ming. Telefon raqami bormi bularni? Bor, bor. Nechi? 99 Ha? 031 27 31. Mana kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Bu qanaqa parodasi? Dominant red. Ha, Dominant red ekan. Red degani qizil deganimi? Egasi shunaqa dedi. Ha. Dominant manimcha sorti, red degani manimcha qizil. Unduk nechi pul unduk? 300 ming unduk. Samarqand qush bozori. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Kanal ikkita, bittasi Sardor O'zbekiston, bittasi Samarqand qush bozori. Ikkoviga ham video qo'yamiz. Ikkoviga ham kirib tomosha qilinglar. Quyonchalar. Quyonlar nechi pul? Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Ha, bu французский баран lar. Ha, nechi puldan ekan? Ular 250 dan. 250 dan. Bularchi? Строкач, Kaliforniya, Великан. Bular 150 dan. 150 dan. Bular nechi pul? Bular ham 200 dan. 200 dan ekan. 200 dan. Bularchi? Bu ham 200 dan. Onasi sotilmaydi. Onasi sotilmaydi. Telefon raqami bormi bularni? Bor. Nechi? 93lik 93lik 992 Ha? 30 07. Mana kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Mana bu nechi pul ekan mana bu? Bu 800 ming. 800 ming. Mana. Mana shunaqa bir-biridan chiroyli quyonchalar. Mana bu yerga yana zo'rlari bor. Bular nechi puldan? Assalomu alaykum. Qaysi biri? Mana bir boshdan. Bir boshdan bular qizilchalar parasi 500 ming. Ha. Mana bular 250 ming so'mdan. Shu tepadagilar hammasi любой 250 ming so'm. Hammasi 250 dan. Shu farqi shu. Ha? Farqi shu. Zotash. Agar zo'ri Kalonash! Kalonash! Qani kalonash? Kalonash kalon. Kalonash Necha kalon. pul? 90 dollar mushtaka. Ha, 100 dollar ekan bo'lishi bularni. Kalonash qani? Hozir 100. Man kalonash. Ana. Ha? Shtada zo'r so'm aka. Telefon raqami bormi bularni? Bor. Nechi? 91lik 91lik 554 554 45 48. 45 48. Shunaqa azob nati, azob nati. Kimga kerak bo'lsa shunaqa quyonlar aloqaga chiqinglar. Mana bular nechi pul mana bular? Rahmat, bu nechi pul? Bular 300 mingdan. 300 ming bular, ha? Ularchi? 500 ming. 500 mingdan. O'sha telefon raqam. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqinglar. Mana bu yerda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan quyon? Bular 700 mingdan, 4,5 oylik. Ha? Bunisi 40 kunlik 300 ming. 300 ming. Bunisi 1,5 million. 1,5 million. Telefon raqami yo'q bularni, ha? Yo'q, yo'q. Ha. Har bozor chiqsalaringiz olasizlar. Shundan. Ha. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Tog'a, ko'rinmaysiz. Buon olib qo'ying, buon noya bo'lib qolyapti. Ha, bir 3-4 bozor chiqmadilar bu. Nechi pul ekan bu? 400 danmi? 3 xil liniya bor. Ha? 3 xil liniya. Qirg'iz liniya, o'zimiz yangi liniyalar. Ha. Bular-chi? Bular карлик, великан. Topolmadi. Mana shunaqa quyonlar. Канарейка lar. Канарейка lar nechi puldan boshlanib, nechi pulgacha? 150. 150 dan boshlangan, u yog'i 250, 300, 200. Ha. 1 milliongacha bor. Порода siga, nimasiga qarab. Bu moda ekan, 150 ming deyapti buni. Bular 200 dan ekan. Kattalari 400 mingdan. Bu yerda канарейка larni порода si tozasidan. Parada. Endi o'sha qo'rqadi. Bir-biridan chiroyli. Ne $100. Jiletku $100. 700dan boshlangan, u yog'i ketgan yuqoriga qarab. $100gacha kanarikalar. Bular bilmadim lekin nechi pul. Nechi pul bular? 300dan 500gacha. 300dan 500gacha ekan. Мишени, да, вот? Bu mozaika. Mozaikani 250 ga ham beraman. Telefon raqam qo'yamizmi? Bu bitta akamniki, meniki. Ko'p. Ha, qarashiga olmayman. Qayerniki bu? Qorashig'il o'zimiznikimi? Ha? Birinchi bor ko'ryapman. 500 ming so'm ekan. Shigolni qorasini birinchi bor ko'ryapman. Tayyorlash moda? Ha, aka, mana moda tayyor ayxosh limonad. Чанд қадам кардем параша? 500 ба метиҳам ака. Тайёр. 400 тет кира. Limon nagardam. Limon parasi 500 mi? Tayyor. Tayyor ekan limon para 500. Ularchi qizillar 600. 600 ha? Para 600. Akajon Nechi puldan ekan bular? Aka 200 dan deyapmiz. 200 dan. Nechi kavdo? Narva. Чанд pul? 150. Nechi puldan oldingiz? Nechi pul? 200 ming. 200 mingdan ha? 200 mingdan ekan. Nechi pul ekan bular? 700. 700 ming para ha? Yo donami? Parasi 700 ming. Kanarikalar nechi puldan? 150dan, mana bu 200. 150. Har xil ekan. Narxlari. Aka bu pulaga 400 azor. Donasi, donash. Donash mana aka. Ino чанд пул буд? Aka qabaz yo'q, mana Nechta donash? Aka, aka kishilik bunaqa ручной-ku, stresslamay qoldi. Aka, markaga переноска kerak aka. Shu. Мен калоно чанд пул буд? Калоно. 2 million 800 aka. Kanarika. 2 million 800 bu para. Moda 200 azor aka. 2 million 800. Pefşiyo va yoki pefşiyo? 100 aka. 600 mingdan pefşilar. 600 ming. Donasimi? 800 ming parasi. Bularchi? Bu бледноголовый молодой 1 million. 1 million. Bu ikkita rubin moda 700 mingdan. 700 mingdan. Pastdagilarchi? Bu mana bu bir 700 mingdan uchalasi, bitta mana bu 1 million. Modasi ko'p. Bularchi? 700 mingdan. Bular ham 700 mingdan, ha? Vah. Valnistilar. Valnistilar nechi puldan nechi pulgacha? Valnistilar radujlari 300 mingdan, молодойлari to 160 ming parasi. Ha. Telefon raqam bormi? 93 Ha? 721 Ha? 98 98. Kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Mana qushlarni sortlari ko'p, kanarikalar hammasidan bor. Amadinka. Kimga nima kerak bo'lsa, qo'ng'iroq qilib so'rashlaringiz mumkin. Bular nechi pul? 120 ming. Parasi 120 mingdan ekan. Amadinkalar. Nechi puldan ekan? Bular 180 ming, 200 ming. Pastdagilarchi? 350 ming karellalar. 350 ming karellalar, ha? Babushkalarchi? Babushkalar 750 ming ishlagan. Ha. 650, no'latkasi 500 ming. Ha. Bularchi? Apalayn oqboshlar 600 ming parasi, rabochiy ishlagan. Bu yoqdagilarchi? Bular reseptga 300 ming parasi. Ha. Amadinka 200 ming. 200 ming amadinka. Telefon raqami bormi? Nimasi? Telefon raqami bormi bularni? 33 Ha? 691 Ha? 0202. Mana kimga qiziq bo'lsa aloqa chiqinglar. Mana bu para bilan bu para. Para, Katakda biyon. Do'stlarimizni tuzatasa Aka. 200 mingdan donasimi? Nechi puldan ekan aka? 200. Valnistilar nechi puldan? Valnistilar nechi puldan? Qanaqasi oddiysi kerakmi, radijisi kerakmi? Oddisi nechi pul, unisi nechi pul? Oddiysi 120. Radijisichi? Oddisi 120 ming deyapti. Radisi nechi pul? Ha, to'g'ri. Radisi nechi pul radisi? Radijni arqaga. Nech puldan? Nech puldan? Подписчик lar uchun-da narxlarni bilmoqchiman. 500 ming. Взрослый. Aha, Молодой lar aka 300 ming. 300 ming. Андюка lar parasi 400 ming, 500 ming. Молодой 400 ming, взрослый 500 ming. Aha. Oddiy qush взрослый 100 mingsa, молодой 50 ming. Ha. Bularning telefon raqami bormi? Ularni telefon raqami yo'q, shu yerga bozorga kelaverasiz. Bozorga kelaverasizlar. Qushchalar nech pul? Parasi 350 ming. Mirazbushkalar nech pul? Mirazbushkalar har xil 250, 300. Bularchi? Amadinkalar 50 ming, saqarikilar parasi sariqlari 700, yashillari 800. 700 ga 800. 50 ming amadinkalar. Yo'q, nar ekan. Qafaslar nech puldan ekan? 400. Qafaslar 400 dan ekan. Bunisichi 200. Bu 2 etajli, bunisi 1 etaj. 200. Ha, gnezdo qo'ysa bo'ladi, ya. Bu gnezdolar nech puldan ekan? 40 ming. Maydalarichi? Maydalari 20, kattalari 40 ming. 200 ming uyi, bunisi 400 ming, 2 etajli. Bu yerda qushlar uchun suv beradigan idishchalari, har xil vitaminlar bor. Inlar, har xil inlar, vitaminlar, qushlar uchun donlar, har xil donlar ham bor bozorda. Do'stlar, video yoqgan bo'lsa, like, podpiska bosish eslaringizdan chiqmasin. Nech puldan ekan kakliklar? 120 mingdan. Bularchi? Obzon bachayib, obzon. 120 mingdan. Obzon vaybo. Bularga optun. Mana mayda to'rt mana mana. Optun kimga nechta kerak bo'lsa topib bera oladi. Ana ana ana. Ha, ana. Telefon raqami necha edi? 97 Ha? 929 24 42. 24 42. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqinglar. Optimi shularga bozorga. Nechta kerak bo'lsa topib beradi. Nech puldan ekan ular, cho'jalar? 250 cho'jasini deyapman, bunisi 200 deyapman, oyog'i singan. Ha. Nech pul ekan xo'roz? Aka 500 deyapmiz aka. 500. 500 ekan. Xo'rozlar nech puldan ekan? Nech puldan ekan bular? 500 ming, 700 ming. 500 ga 700, ha? Итальянский bedonalar. Mana dona 2, dona 2 anivaymi? Agar nami bo'lsa, o'zi. Bedona modasi 100 mingdan. Bedona. Bedona qafasi bilan 100 mingdan ekan. Ichiga italyanskilar 500 mingdan 5 milliongacha bor. Necha puldan kaftarlar? 80-100 mingdan ekan. Bularchi? Necha puldan ekan? 600, 500, 1 millionlik bor, 100 dollarlik bor, har xil. Har xilidan bor ekan. Uchishiga qarab deyaptilar. Kaftarlar necha puldan? Bular 60 dan deyapman. 60 dan ha? Bularchi? Bular 50 dan. Bular 50 dan ekan. Necha puldan ekan kaftarlar? 100 mingdan ha? 100 mingdan. Kaftarlar. Ma'qul shu, gavda pavda shari delashadda ma'qul. Yuz mingdan kaftarlar. Öçüya. Ana chumarti kalonligini ko'rmadim. Hamisha. Hamma jo'ni. Grammi? Yaqinli nagirmi bu? Mana tog'alar. Kaftarlar necha puldan tog'a? Necha puldan necha pulgacha? 10 mingdan to 150 ming, 200 ming. Ana 10 mingdan to 200 minggacha kaftarlar. Uchishiga bu yerda 1 milliongacha bor. Ha. Ha. 87 ga kirgan bu bo'lmaydi. Ha. Rahmat. Bular necha puldan ekan? Parasi 250. Parasi 250 dan ha. Bularchi? Parasi 400. Parasi 400 ming. Do'stlar, shu bilan video obzorchamiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar.